Ko'rinmay ketganingga ancha bo'ldi. O'zing aytgin, bu yog'i qancha bo'ldi? Eslab eslab gohi tanam muz qotsa, yurak yonib cho'g'idan qancha bo'ldi. Sog'inchimni sixga tortib dudlasam, tutuni Qo'qondan toshgancha bo'ldi. Malohatda senam o'tding Laylidan, qanoatda Majnunam mancha bo'ldi. Bugun agar bizni xizmatimizdan birrovga chaqiradigan bo'lsalar, yigitni o'zi boradi, hisoblanamiz. Agar дежур bo'lsa, men boraman. Ishga ham men boraman. Ha, agar oxirida talpa bo'lsa ham bu boradi. O'zi.